assalomu alaykum aziz atom va aziz mijozlar hozir men sizlarga medi in Korea atomi kompaniyasining eng zo'r ikki xil turdagi kalsiylarini tushuntirib o'taman bu, bu kalsiyimiz 2700 ming yetti kalsiy bu kalsiyimiz esa 3600 ming olti kalsiy har ikki turdagi kalsiyimizni ochib ko'rsataman va ta'riflari haqida tushuntirib o'taman ikki xil kalsiymiz nima uchun bu ikki xil kalsiy ikkalasi e bir xil kalsiy bo'lsa bo'lardiku e nima uchun aynan ikki xil turda bo'linib sotilyapti degan savollaringizga javob berib o'taman bu, tamam? bu kalsiy homilador ayollarimiz va besh oylikdan boshlab on so'nggina so'rib sutlik va shirin bo'lib iste'mol qiladigan yosh bolalarimiz ham iste'mol qiladigan kalsiyimiz va to'qqiz yoshdan so'ng suyak o'stiradigan va ıı, singan chiqqan joylarimizdagi suyaklarimizni bitib yana ham o'sishiga yordam beradigan kalsiyimiz hisoblanadi hozir ikki turdagi kalsiyimizni ochib ko'raman bu turdagi kalsiyimiz ichida bir yuz yigirma dona kalsiy va magnizm 1800 ming sakkiz yuz milligrammni tashkil qiladi kalsiy e, ikki ming yetti yuz milligrammni tashkil qiladi ikki oylik iste'mol ertalab kechqurun ovqatdan so'ng iste'mol qilsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam har kuni yotishdan oldin kuniga bir mahaldan iste'mol qilib yotsangiz ham o'zi kifoya mana bir e, dona kalsiyimiz 2 oylik iste'mol ertalab va kechqurun iste'mol qilinadi bu kalsiyni och qoringa to'q qoringa iste'mol qilsa ham bo'ladi eng asosan bu kalsiyimizni kimlar ichadi bu kalsiyni yosh bolalarimiz shinada yurgan bolalarimiz juda ham nimjon bolalarimiz va suyaklarini yaxshi olmaydigan e, rahit bolalarimiz ham e, iste'mol qilsa juda ham yaxshi foyda keltiradi bu kalsiy oddiy kalsiylardan osmon bilan yerchi farq qiladi bu kalsiy ikki ming yetti yuz milligramm kalsiy sutlik juda yam shirin xohlagan vaqtingizda iste'mol qilib yeb ketishingiz mumkin lekin yotar paytingizda bu kalsiyni bitta shimib shundoq yotsangiz suyaklaringiz iliklaringizni jimiratib sezasiz natijasini sezasiz juda yam kuchli ko'rinishi mana bunaqa holat bu kalsiymizni ko'rinishi ikki xil turda holatini ko'rsatib o'taman bu kalsiyimiz katta idishda kalsiylarga o'xshagan mana bunaqa kalsiymiz bu bir yuz sakson dona bir yuz sakson dona uch ming olti yuz milligram kalsiy ko'rinishi mana bunaqa holat ko'rinishi mana bunaqa holat hozir mana ochib ko'ramiz ochishda mana bunaqa ochiladi juda yam osonlikcha bemalol ochiladi va ichidagi kalsiylarni hozir to'kib ko'ramiz man o'g'lim bilan hozir o'zimga kalsiy oldim o'tgan safar mana bunaqa sutli kalsiyni ichayotgandim endi mana bu kalsiy e, mana bu kalsiymizni ko'rinishi mana bunaqa holat mana bu yosh bolalarimiz va oshqozonda uh, tez hazm bo'lishini xohlaydigan insonlarimiz uchun mana bunaqa kalsiy bunisi mana bunaqa shirinlik emas haqiqiy dori kalsiy iste'mol qilganingizda deyarli yaxshi natijaga erishasiz mana bu bu kalsiyni to'qqiz yoshdan kelgin kattalarimiz avariya bo'lgandan so'ng больniцаda yotib chiqib suyaklarini terdirib operatsiya qildirib yoki suyaklari qiyshiq bitayotgan katta insonlarimizni suyaklarini o'stirib o'sha joy singan joylarini bitirib tezroq o'sishiga yordam beradi suyakni o'stirib beradi va ilik to'ldiradi keyin qon bosimingizni normallashtiradi qonni suyultiradi miyaga kislorod yetkazib beradi yod tanqisligi kam insonlarimizga yod yetishtirib beradi и дavlенияngizni tushiradi undan tashqari to'qqiz yoshdan keyingi yoshi bo'ylari kichkina bolalarimizni bo'ylarini tezroq o'stiradi suyakni mustahkam qiladi biror joyga borib avariya vaqtingizda miyangizni uh, urganingizda сотрясение qilmasdan miyani qopqog'ini nihoyatda mustahkam qilib qilib beradi uncha munchaga urilsangiz ham miyangiz hech narsa bo'lmaydi degan darajada mustahkam qilib beradi juda judayam kuchli kalsiy bu kalsiy keyin raxit kasalliklarimizni keyin suyagi qorason bo'lib ketayotgan suyak kasalliklarimizni davolaydi и qora o'sha qorason suyaklarimizni davolab ellikka to'ldiradi asosan ellikka to'ldirib qishda avariya bo'lgan insonlarimiz qishda suyaklari og'rigan suyaklarimizni rosa zo'r qilib suyagini o'stirib zirqirashini qoldiradi juda yam kuchli bu kalsiy undan tashqari xotirani kuchaytiradi ko'z зрениyasini kuchaytiradi juda yam zo'r kalsiy plyus давленияni tushiradi bu kalsiy rosa ham yaxshi iste'mol qilgan insonki har bir yuragida kasallik bor insonlar ham davolanishiga eng yaxshi dori hisoblanadi mana bu kalsiyimiz yosh bolalarimiz besh oylikdan boshlab iste'mol qiladigan kalsiy yosh bolalarimiz nimjon bolalarimiz yoshlikda dozasi juda yam kuchli kalsiydan ko'ra mana shu kalsiyimizni shiringina tatib ham yeyishlik ham konfetga o'xshaydigan kalsiyimizni iste'mol qilishsa bu kalsiyligini ham bilmasdan mazza qilib yeb olishadida boquvvat bo'lib katta bo'lishadi bolalarimiz xotirani kuchaytiradi ko'z nurini yaxshilaydi suyakka baquvvat qildi suyakni mustahkam qiladi ilikka to'ldiradi mana bunaqa nimjon bo'lib shaqir shuqur qilib yurgan e oyoqli oyoqli bolalarimiz uchun e juda judayam yaxshi yordam beradi вообще shunaqa zo'r kalsiyki o'zingiz hayron qolasiz iste'mol qilib bolalaringizga bir berib ko'ring ikki uch kunda deyarli natijasini natijasiga ega bo'ladi bu kalsiyimiz avariya bo'lgandan keyin yoki ko'chalarda yiqilgandan so'ng ayol erkaklarimiz bir oyog'i og'rib g'oz oyoq bo'lib og'riyotgan o'zini gavdasini ko'tar olmaydigan больницаga borib davolanishga to'g'ri kelayotgan qishda oyoqlarini bir, bir tomoni og'rib oqsab yuradigan insonlarimiz iste'mol qilsa, deyarli 2 kunda bоlnitцaga bormasdan ham natija ko'rishlari mumkin kalsiylarimiz shunaqa ka kuchli kalsiylarimiz ikki xil kalsiylarimiz bor bu kalsiylarimiz shunaqa uh, ka kuchga egaki iste'mol qilgan inson har bir inson deyarli davo topadi